Yo'q. Mana Jentramizni, ikkinchi Jentramizni ishini boshladi. 2021-yil ishlab chiqarilgan. Mana shu tarafdan qattiq ДТП bo'lgan bu. Mana стойка lar, hamma narsasi qayrilib ketgan. Mana полный yechib oldik. Полный yechib oldik, yana балка largacha qayrilgan. Motorni ham tushirib oldik. Motor qismiga ham bir ikkita singan joylari bor. Mana bu tarafi, mana mashinamiz bu tarafi целый, butun, родной, arqa kapot, oldin крыло si ham родной. Xo'sh. Mashinamiz metan gazlari bor ekan, holati yaxshi. Mana bu tarafdan bu eshigi ham sog'. Mana tomi удар yegan. Eng qattiq zarbalar mana shu yerda, mana shu стойка. Mana shu tarafga qayrilgan. Mana ishimizni boshladik.